Fakt 24'da iqtisodiy ko'rsatkichlar Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra 2022 yilning yanvar oyida O'zbekiston 15 ta davlatga qiymati 2.2 million dollariga teng bo'lgan 1.8 ming tonna yer yong'oq eksportini amalga oshirdi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 211 tonnaga oshgan. Ayni davrda mamlakatimizdan eng ko'p yer yong'oq xarid qilgan davlatlar: Ozarbayjon 348.5 tonna, Pokiston 324.8 tonna, Afg'oniston 312.1 tonna hamda Turkmaniston 212 tonna importni amalga oshirgan.